Alo, seni ko'rsam qaniydi. Bir bor ko'rsam qaniydi. Kech bo'lmasa uzoqdan. Kim bilan gaplashyapti? Hamma ayli qizig'i yo'q, men seni sevaman jonim. Menga yetsa bolalar bilan gaplashmaysan, mana qalbim faqat seni deydi. Senga sovg'am bor. Bugun chiqsang ko'chaga, ko'rishamiz. Hamma ayli dugonalaring bilanmi? Yana ertalab kechami? Mayli, men seni sevaman, ruxsat beraman. Voy kalamish shef katta bo'lgan. Nimaga telefon sabab shashlariga tushyapmanman? Basharayni urib bistashiman, tushundingmi? Yot tashiman. Aspal mashinada bosib ketib qolaman. Asabim va shu o'ynamagin, kim bilan gaplashyotding? Tez menga screenshot tasha, dugonang bo'lsa ham. Alo? Zulfizar? Kim bilan gaplashyotding? Majdaniga tushdimu? Bollami? Mayli. Bolla bilan gaplashsang ham, menga xiyonat qilib ketmasang bo'ldi, Zulfizar. Ana qaytib qolarish otimda yo'q edi.